Ayollar daftari bu tizimni shakllantirish orqali qanchadan qancha olis hududlarda o'z tashvish o'ylariga o'ralashib dardini ayta olmay yurgan ayollarga quloq tutilmoqda. Bolalarining ko'ziga termulib, g'oyibdan umidvor bo'lib turgan onalar, qayishga bosh suqishini bilmay turgan ayollar jonlandi. Bu xayrli ish barcha tuman va shaharda tizimli davom etmoqda. Tashkil etilgan ishchi guruh vakillari ham uyma-uy yurib, har bir fuqaro bilan suhbat qurib, ularning ehtiyojlarini qondirishga astoydil bel bog'lashgan. Buning natijasida ayollarni qiynayotgan turli sohalardagi chigalliklar o'z yechimini topyapti. Har bir ayol qiz hayotning barcha pog'onalarida qoqilmasdan tetik qadam tashlashi uchun imkoniyat eshiklari ochilmoqda. Jarayonlarni Jizzax viloyati misolida tahlil qilamiz. Jizzax viloyati bugungi islohotlardan tobora yangi qiyofaga ega bo'lib bormoqda. O'zgarishlarni har qadamda ko'rish, guvoh bo'lish mumkin. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan xotin-qizlarga g'amxo'rlik dasturi, ayollar daftari ijrosiga qaratilgan e'tibor viloyatda yashayotgan opa-singillarimiz hayotini yaxshilab, ish bilan ta'minlashda ko'plab muhim yo'nalishlarda ularga madad bo'lmoqda. Viloyat shtabida ma'lum qilinganidek, Jizzaxda 295 ta mahalla bor. 31388 nafar xotin-qizlar ayollar daftariga kiritilgan. 282 nafar xotin-qiz uy-joyga muhtoj, 4850 nafar ayollarga tibbiy ko'mak zarur. Har bir yo'nalishdagi ishlar qat'iy amalga oshirilmoqda. Tadbirda so'zga chiqar ekan respublika ishchi guruh rahbari viloyatda xotin-qizlar muammolarini hal qilish va ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash ishlarini yanada kuchaytirish zarurligini ta'kidladi. Ayollar daftaridagi qildirilgan ishlarda agar bugun biz hayotga to'liq tatbiq etadigan bo'lsak, o'sha kamchiliklarni bajaradigan bo'lsak, albatta bu bizning mamlakatimizda qaysidir qiynalayotgan qatlamdagi odamlarning orzusi yechildi deb hisoblasak bo'ladi. Fermerlar kengashiga 1130 ta ayollar daftaridagi xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash rejasi belgilab berilgan. Biz har bir xonadon bo'yicha xatlar o'tkizdik, ularning muammolarini o'rgandik. Shundan 559 tasi o'zlarini fikrlarini bildirdiki, 7 milliard 10 million so'mga o'zlarida quyonchilik, baliqchilik, issiqxona qurish takliflarini bildirgan, pul chiqarishni boshladik. Jizzax shahar Shodlik mahallasidagi 15-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida joylashgan ayollar maslahat kengashi a'zolari o'z faoliyatini har bir ayol muammosining tub mohiyatini to'la anglagan holda ularga yordam berish maqsadida tashkil etgan. Aynan Jizzax shahrida 34 ta mahallamiz mavjud. Ro'yxatga olingan 7000 tadan oshiq xotin-qizlarimizning muammolarini tizimli ravishda o'rganilib, xonadon kesimida, har bir ayol kesimida ishlar olib borilyapti va masalalar yechilyapti. Jamiyatdagi har bir xotin-qizni roziligini ta'minlash. Bu yo'lda barcha bilim va tajribalarimizni ishga solgan holda oldimizga qo'yilgan maqsadlarni birgalikda hal etamiz. Baxmal tumani Turon mahalla fuqarolar yig'inidagi uchrashuvda ta'kidlanganidek, tumanda 117 nafar xotin-qiz ayollar daftariga kiritilgan. 33 nafari kasb hunarga o'qitildi. Daftar talablariga ko'ra 9 yo'nalish bo'yicha ishlar bajarilmoqda. 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida joylashgan Oqtosh mahalla fuqarolar yig'ini ayollar maslahat kengashi. Mahalladagi hurmatli onaxonlarning boy hayotiy tajribasi, shuningdek, malakali psixolog ko'magida mahalladagi 4 nafar psixologik yordamga muhtoj xotin-qizlarga ko'mak ko'rsatildi. Oqtosh mahallasida tibbiy himoyaga muhtojlar yo'q. 2 oy davomida 8 nafar ayol yordam so'rab murojaat qilgan. Barchasining muammolari ijobiy hal qilingan. Haqiqatan ham joylardagi ayollar maslahat kengashlari xotin-qizlarning dardini eshitadigan, yuragini ochadigan ishonchli tuzilma aylanmoqda. Baxmal tumanida 30 ta mahalla fuqarolar yig'ini bor. 718 nafar xotin-qiz ayollar daftariga kirgan. 570 dan ortig'ining muammosi hozirgacha hal qilindi. Bandligi ta'minlanmoqda. 6 nafariga kasb sirlari o'rgatilib, tikuv mashinalari berildi. 128 nafarning o'zini o'zi band qilishiga erishildi. 31 nafar ayol tomorqa bo'yicha murojaat qilgan. Ularning xonadonlaridagi tomorqa yerlari haydalib, urug' ko'chatlari yetkazib berildi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj nogironligi bo'lgan xotin-qizlarga qo'shimcha 107 million so'm miqdorida mablag' ajratildi. Hududda noturar joylarda turadiganlar yo'q. 65 nafar xotin-qiz tibbiy himoyaga muhtoj, 35 nafari ambulator sharoitida davolangan bo'lsa, 17 nafariga zarur dori vositalari olib berildi. 2 nafari esa chuqur tibbiy davolanish uchun respublika shifoxonalariga jo'natildi. Uchrashuvda aytilganidek, ayollar masalalar bilan avval shunchaki shug'ullanilgan. Bajariladigan ishlarning esa moliyaviy manbasi bo'lmagan. Bugun ayollar daftari ijrosi uchun davlatimiz tomonidan zarur mablag'lar ajratilib, ularni yo'naltirish manbalari belgilab berilgan.
Tumanimizda 30 yoshdan yuqori 26646 nafar ayollarda biz anketa so'rovnomalari bo'yicha xatlov o'tkazdik. O'shandan 718 nafarni ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollar sifatida ayollar daftariga kiritildi va o'sha 9 toifa bo'yicha ular ajratildi. Hozirgi kunda o'sha bandligini ta'minlash, ularga ijtimoiy moddiy tibbiy yordam, psixologik huquqiy yordam berish bo'yicha barcha tashkilotlar bilan birgalikda ish olib boryapmiz. Mana ayollarimiz bundan juda ham xursand. Xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash uchun Oqtosh qishlog'idagi Noqa mahalla fuqarolar yig'inida ayollar daftarida turgan 5 nafar xotin-qizga 2.8 sotixdan issiqxonalar qurib berildi. Yo'l-yo'lakay tabiat sayliga chiqqan yurtdoshlarimiz bilan suhbatlashdik. Ayollar daftariga chiqqan ayollarimiz hammamiz sayilga chiqdik. Baxmalimiz juda ham chiroyli, tog'lar bilan o'ralgan. Bir kelgan odam yana kelsam deydi. Xudoga shukr, xursandman. Prezidentimizga rahmat. Shuncha sharoitlar yaratib qo'ygan, hammaga huquq bergan, mamnunmiz. Paxtakor tumani Toshkent mahallasidagi ayollar maslahat kengashi mahallada 69 nafar xotin-qiz ro'yxatga olingan. 34 nafari ishsiz, 14 nafari tadbirkorlik qilish istagini bildirgan. Ishsiz xotin-qizlar muammosi bosqichma-bosqich hal qilinmoqda. Respublika ishchi guruhi a'zolari tuman mahallalarida xonadonlarda bo'lishdi. Suvonobod mahallasida istiqomat qiluvchi ayollar daftaridagi Zebunso Erbutayeva 6 nafar farzandning onasi. Uning 3 nafar farzandi 2-chi guruh nogironi. Oilaga zamonaviy tikuv mashinasi va moddiy mablag' berildi. Suvonobod mahallasidagi yana bir ayol. Bu Rayhon Rahmonovaning 4 nafar farzandi bor. Ularning 2 nafari 2-chi guruh nogironi. Oila a'zolari ayollar daftari yuzasidan ko'rsatilayotgan doimiy e'tibordan mamnunliklarini bildirishdi. Davlatimiz tomonidan mana yordam qilib katta e'tibor berib, mana bepul davolanayapti. 15 million kredit berdi bizga farzandchilik uchun. Moddiy yordam berilgan. Mana mahallamiz tomonidan Hukumatimiz tomonidan xabarab turibdi hallaring qanday deb. Kelinim yaqinda ayollar daftariga kiritilganda mana Xorazmga 3 kunga bepul tomosha qilib keldi. Xursand bo'ladi-da. Mana endi hamma narsa muhayyo. Albatta hayotdan rozimiz. Yoshim 80dan oshdi. Bu ko'rgan kunlarimni albatta shukr qilaman. Uyma-uy yurib o'rganishlardan ma'lum bo'ldiki, Paxtakor tumani Oltinko'l mahallasida yashayotgan 6 farzandning onasi, 62 yoshli Gulchehra Nasrullayeva uzoq yillar davomida chuqur tibbiy ko'makka muhtoj bo'lgan, lekin ro'zg'oridan mablag' orttirib, sog'ligiga qarashga imkon topolmagan. Gulchehra opada murakkab jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli o'tkazildi. Porlik kasbim bo'lgan, oilaviy por bo'lganman. Bir umr shu chayxonada bo'lganman, keyin sovuq o'tib ketgan. 20 yillik kasalimda bu. Allohga ming qatla shukr qilaman. Prezidentimga rosa rahmatlar aytaman. Meni yordam berdi. Murakkab jarrohlik operatsiyasi o'tdi. Ayollar daftarida turaman, tekin davolashdi. Katta yordam bo'ldi menga. Minnatdorman ming martaba. Men chorasiz edim-da shungacha. Bunday imtiyoz hech yerda bo'lmaydi. Shunchalik bizni qo'llab-quvvatlayapti. Qarang, ko'rib o'tirib yig'laveraman Kanada. Qancha yordam bo'lyapti. Qarishyapti butun O'zbekistonga. Erkak, ayol, qari, yosh, ayol, bola, nogiron hammasiga. Shu O'zbekistonda yashaganimga, o'zbek bo'lib tug'ilganimga ming qatla shukr qilaman sizga. Sharof Rashidov tumani Qanli mahalla fuqarolar yig'ini ayollar maslahat kengashi. Bu yerdagi uchrashuvda respublika ishchi guruhi rahbari hayot bor ekan, ayollar masalasi doimo dolzarbligi, yig'ilib qolgan muammolarni o'z vaqtida hal qilish bugun hammamizning zimmamizda ekanligini alohida ta'kidladi. Kengash a'zolarining qimmatli maslahatlari ko'magida mahalladagi 6 nafar ajrim yoqasidagi oilalar saqlab qolingan. Ishsizlikning oldini olish uchun tomorqasi orqali ayollar bandligi ta'minlanmoqda. Ayollar daftaridagi ayollarga fermer xo'jaligim qoshida o'quv kursi tashkil qilib, 25 nafarga bugungi kunda sertifikat berdik. Tikuvchilikka, parandachilikka, quyonchilikka 200 o'rinli o'quv kursini tashkil qildik. Ularni kasbga o'rgatyapmiz. Fermer xo'jaligimizda shu qanday payvand qilish, qanday gulchilikni navdalardan ko'paytirish, urug'lardan ko'paytirish bo'yicha o'rgatyapmiz. Jizzax viloyati hokimligida sektorlar rahbarlari bilan uchrashuv tashkil etildi. Unda bugunning talabi ayollarni rozi qilish siyosatiga oid ishlar tahlilini yanada kuchaytirish zarurligi uqtirildi. Ayollar muammolarini tizimli ravishda hal etish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha Respublika komissiyasi rahbari xotin-qizlarga ko'mak ko'rsatishda mahallalar raislari adolat nuqtai nazaridan
yondashuvi zarurligini ta'kidladi. O'tkazilgan yig'ilish bayoniga ko'ra, Jizzax viloyatida 4 sektor rahbarlari tomonidan yoshlar daftari bo'yicha 1-iyunga qadar, ayollar daftari bo'yicha 1-iyulga qadar vazifalarni tezkorlik bilan hal etish choralari ko'riladi. Noyob tizim ayollar daftariga asoslangan Jizzax tajribasi. Bu yurtimiz xotin-qizlari uzoq yillik orzu istaklarining prezidentimiz sa'y-harakati bilan bugun erishayotgan yutuqlari mahsuli.